Assalomu alaykum hurmatli China Motors kompaniyasini kuzatuvchilari va obunachilari. Anchadan beri gaz servis haqida video qilmayotgan edik. Bugun yana bir marta gaz servis haqida video qilamiz. Bilasizlar, o'zimizda China Motorsda gaz servis xizmati bor. Narzullo aka, assalomu alaykum. Gaz bo'yicha mutaxassis o'zlari gaz o'rnatib beradilar. Bitta mijozimizga o'zimizdan mana chakman 9 metrli yangi kelgan partiya 9 panellidan olganlar, xarid qilganlar va o'zimizda servis xizmatimizda gazni ham hozir o'rnattirdilar. Xuddi shunday. Narzullo aka, nima ishlar qildingiz bunda? Bitta-bitta tushuntirib bering endi. Avvalambo, assalomu alaykum China Motors kanal kuzatuvchilari. Bu chakmanimiz yangi partiya kelgan chakman hisoblanadi. 2 panellik, 276 kuchiga ega, 9 metrlik bu. 9 metrlik. Bunga akamiz Samarqandga ketyaptilar. 10 ta 150 talik gaz balondan ustanovka qilib berganmiz. Polni ramalar bilan idealni qilib o'rnatib berganmiz. Xo'sh, bunga qilinadigan ishlarni gapirib o'tsak agar, ko'pchilik baribir kilometriga qiziqadi. 8 ta bilan nechta yuradi, 10 ta bilan nechta yuradi. Xudo xolasa 10 ta 150 talik gaz balonimiz bilan bu mashinamiz 900-950 km yurib beradi, xudo xolasa. Bunga endi narzlovga qancha garantiya berasiz gazga? Garantiyasiga keladigan bo'lsa agar, o'sha salon berayotgan garantiya saqlanib qoladi. I+ dopolnitelni, misol korobka, motor, zadniy moska garantiya berilyapti. I yana o'zimizni qo'shimcha garantiyamiz ham 1 yilning ichida 50 ming km garantiya beramiz. Ham 50 ming km, ham salon bergan garantiya saqlanib qoladi. Ha, demak, agar bizani o'zimizda servis xizmatimizda gaz o'rnatiradigan bo'lsa, boy aytganingizdek, korobka, motorli garantiyadan chiqmaydi. Chiqmaydi. O'sha garantiyada qoladi. Agar hurmatli kuzatuvchilar boshqa joyda qo'ydiradigan, bizdan mashinani xarid qilib turib, boshqa joyda gaz o'rnatiradigan bo'lsanglar, bu o'zini garantiyasidan chiqadi, chunki boshqa ustaxonalarda uni qanaqa qo'yishadi, nima qilishadi, qanaqa zapchast ishlatishadi, u narsani biz bilmaymiz. Lekin mana o'zimiz servis xizmatimizda o'zini garantiyasi ham qoladi, plus gazga ham garantiya beradilar. Xo'p, qanaqa detallar ishlatgansiz bunga? Bularga aka gaz balonlarni ko'rishingiz mumkin. Hammasi ramaga ustanovka qilib chiqqan, kuzovni o'ziga emas, ramaga idealni. Buni men ta'minlab beradi. 1 yil 2 yildan keyin podravniklar cho'kib qolmaydi, ramalar kuzovni podravniklari sinib yo cho'kib qolmaydi. Ramaga idealni qilib ustanovka qilib berganmiz. Bu gaz balon qimirlamasligini yuqori darajada ta'minlab beradi. Endi yo'lda ko'p nimalarda videolarda ham ko'ramiz o'zi. Balonlar mana ramaga emas, o'zida qotirilgan bo'ladi, osilib qolgan bo'ladi, ancha apasnik holat bo'lib qoladi. Shunday, bu masal uzilib ketish va bunaqa narsalar bunga kuzatilmaydi-da. Bu shveller mahkam ushlab turadi. Hammasini mana ko'rishlaringiz mumkin. Zapravka qiladigan joylari ikkala tomonga ustanovka qilib berganmiz. Polni idealni bo'lib tushgan, bu yoqqa 6 ta gaz balonimiz tushgan, 4 ta bu tomonga akkumulyator tomonga bo'lsa-gan, yana 2 ta gaz balonimiz. Obshi 10 ta gaz balon tushgan. Demak, bu yo tarafda 6 ta balon, u tomonda cho'pir tarafda 4 ta balon tushgan. Motorlarni ham ko'rsak bo'ladi. Motorni atsekka keladigan bo'lsa agar, bu motorga vichay motor bo'ladi. I bunga Giliza, Porsche kolsalarini zavodskoy gaznikini ustanovka qilib berganmiz. Kompyuterning sistemasiga keladigan bo'lsak, eng original o'sha koreyskiy Han kompyuterini qo'yib berganmiz. Buni tushunadigan odam tushunadi. Gaz sistemasi bo'yicha eng yaxshi kompyuter Han hisoblanadi. I reduktorini ham koreyskiy CJS, именно turbinalik mashinalar uchun chiqqan, anchagina qimmat turadi. I sifati ham mashinani yurib berish ham o'shanga yarasha zo'r bo'ladi. O'sha full komplektatsiyada qo'yib berganmiz. I biz bularga garantiya beramiz. Garantiyadagi ichiga nimalar kiradi? Masla zamin bespilotni bo'ladi. Har 10 ming kilometrda texod xizmati bespilotni bo'ladi. Mabodo agar mashina qaysi 12 ta viloyatda qaysi birida yurmay qoladigan holat bo'lsa, zavod bo'lmasa yo bir narsa bo'lib qolsa agar, o'sha viloyatni o'zida borib bartaraf qilish xizmati ham bor bizda o'sha garantiyani ichiga. Qaysi viloyatda bo'lmasin, borib o'sha yerda muammoni bartaraf qilib kelamiz. Demak, o'zingizlar borib, mashinani joydan qimirlatmasdan borib, o'sha joyni o'zingiz. Mashina o'chib qoladi, shofir tushunmaydi u narsaga. Biroq mabodo ayib ketgan bo'lsa agar, atak bunaqa holatlar vobshe kamdan-kam uchraydi. Lekin uchrab qolgan taqdirda ham, borgan bo'lsa agar, shofyor akalarimiz bilishadi, muammosiz borib, qaysi viloyatda bo'lmasin, bitirib kelganmiz. Va o'zi narzullo'ga bir ko'p nimalardan ham eshitgan edim. Qo'ygan gazlaringizda hali xudoga shukr shu paytgacha muammo bo'lmagan ekan. Shu aka. Xudoga shukr. Shu paytgacha muammo bo'lmagan. Muammo bo'ladi, lekin aka u muammolar
endi mayda muammolar. Ha, mayda u bitta-ikkita kamchilik bo'lishi mumkin, bu narsada kamchilik bor, lekin o'sha kamchilik o'zini kattalashib ketmaydi, xudo xolasa. Ideal. Bu endi mana hozir ko'pchilik so'raydi, haydab yurgan odamlar o'zi biladi. Shunday. Misol uchun haydab yurganlar, gaz qo'ydirganlar biladi. Lekin olib turib gaz qo'ydirmoqchi bo'lganlar, ikkilanayotganlar, bu Xitoy mashinasi deydiganlar, motori Xitoyiki deydiganlar. Qanaqa gaz bunda qiynaladimi, qiynalmaydimi? Perevallarda qanaqa o'zini perevallarda shoferlar o'zi keladi ba'zida, ba'zi shoferlar keladi, ozgina buni kuchini kamaytirib ber deydi menga. Buni grujonning holatida ko'pchilik shoferlar o'zi aytgan gap bu i sinovdan ham o'tgan, ispitaniyadan ham o'tgan, havodan olib aytmaymiz. Salarka mashinani pustoy holatiga buni grujonning holati salarka mashinadan tezroq chiqib ketadi perevalda. Birga bir salarkadan yaxshi bo'lyapti, xudoga shukr. Yuk bilan bo'lgan holatda salarkani salarkadan yuradigan pustoy mashinadan tezroq chiqadi. Ha, perevalga. Bemalol 5-chi skoros, yo, 5-chi skoros, 6-chi skoros bilan bemalol perevallarga chiqib ketyapti, muammosiz. 25 tonna yukni ko'rdim demaydi. Bu endi hozir qarang, kommentariyada yozishi mumkin-da. Bu vohaniki perevali, bu perevali emas deyshadi, vodiynikiga qanaqa? Farqi yo'q, luboyiga. Vodiynikiga ham bemalol chiqadi. Salarkadan yaxshi, bir barobar yaxshi. Bu narsaga 100% men uverenni bo'lib ayta olaman. O'rtoqlar, balki bizda hozir ko'rayotganlarning orasida Nazirlov akamga gaz qo'ydirganlar bo'lishi mumkin, eski mijozlarimiz ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Agar haqiqatda shunaqa narsa bo'lgan bo'lsa, kommentariyada fikringizni bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Mana biz ham qo'ydirganmiz, natijasi qanaqa, perevalga chiqolmayaptimi, chiqolmayaptimi? Tortishlari qanaqa? Bemalol o'zingizlarning fikringizni yozib qoldirsangiz, boshqa ko'rayotgan odamlarga ham xudo xolasi inshaalloh manfaatli bo'ladi bu narsa. Shunda keyin narxiga keladigan bo'lsak, ko'pchilik joyda aka zapchaslarni arzon qo'yib tashab, to'g'risini aytish kerak. Narxini arzon chiqarib berishyapti, klient lekin bilmaydiki, masalan, u yerda zapchasiga katta rol o'ynaydi-da, masalan, Porsche bo'lsin, kompyuterni sistemasi, reduktor sistemasi bo'lsin, gaz balonning og'zlari mana ramalarda ustanovka qilib beryapmiz. Bular hammasi sifat bo'yicha javob beradi 100%. Chem arzonga qo'ydirib, ovora bo'lib, dalshi ustama-usta yurib, baribir o'sha rasxod qilinadi-da. Masalan, tushunyapsiz, 500 dollar yo 1000 dollar qimmatiga chiqadi, lekin sifat bo'ladi. Bu xizmat qilib beradi. Har kun oyog'ingiz ustaxonada bo'lib, bunaqa bo'lib yurmaydi. Bitta qo'yasiz, shu bilan switcha, switcha kabel almashtirib, vaqtida klapanni tortib, moy almashtiriladi, bo'ldi. Dalshi o'sha sistemaga rasxod qilib, rasxod qilib ustama-usta yurilmaydi aka. Bitta narsa ba'zilar tushunmaydi-da, shu narsani falon joyga falon pulga qo'yib beryapti, falon joyga falon pulga qo'yib beryapti, nimaga sizlarga qimmat deyshadi? Bizdagi hamma zapchas o'sha boltiga ekadan boshlab turib, top Porsche motorni ichiga ketadigan, motor pod kapot qismiga ketadigan hamma narsa original qo'yiladi. Dom Melichi. Shuni top moylarigacha solib beramiz ki, hamma narsa original bo'lsin, mashina egasiga xizmat qilib bersin, bizni ham ovora qilmasin, shofir akalarimizni ham ovora qilmasin. Nimaki dalniga yuradilar, viloyatga qatnaydilar. Yo'lda qolib ketsa, yo'lda qolib ketsa, masalan, biz boramiz, yo boshqasi boradi, baribir borguncha bir kun, ikki kun kutib qoladi. U yo'lda qolishi yomonda, issiqda yo sovuqda, agar yuki bo'lsa, o'sha uchun biz bir yo'la o'sha muammolar bo'lmasligi uchun hamma narsani originaldan qo'yishga harakat qilamiz, sifatli qilib. Bu narsani to'g'ri aytdingiz. Bizdan ham ko'p so'rashadi. Yaqinda bitta bloger bilan video qilganimizda ham so'radilar. Aka dedilar, o'zimizda servisimiz bor, o'zimizda qo'ydirsak garantiyadan chiqmaydi deb aldab chaqirib olmaysizlarmi deb aytdilar. O'zingizlarda boshqa mijozlar ham so'rashadi. Sizlarda ozgina qimmatroq ham ekan deyishadi. Boshqa joy bilan solishtirib, umumiy qilib aytganda qimmatligini sababi mana shunda, to'g'rimi? Shunday. Original qimmat zapchasi ishlatiladi. Shunday. Hamma narsa baribir o'sha xizmat qilib berishi zapchaslariga bog'liq. Bizaga shtuk emasda aka, yo pul ham misol u sifatsiz qilib undan pul ishlash aka bizaga ham to'g'ri kelmaydi. Lochi biz 10 ta emas, 5 ta qilamiz. 5 ta emas, 2 ta qilamiz, lekin sifatli qilib chiqaramiz. Shu o'zimizning nomimiz yomon bo'lmasin, i klient ham ovora bo'lib qolmasin uchun hamma narsasini original qo'yishga harakat qilamiz. I men sizni ko'p kuzatganman. Keladigan asosiy mijozlaringiz o'zi chaqirib keladigan mijozlar. Mana misol uchun bugun bitta mijoz gaz qo'ydirdi. Shunday, shunday. Bir yarim yil, bir yil haydadi, aytaylik. O'zi sinovdan o'tkazdi. Yana qaysidir mahallasidan yoki yo'ldan bir qaysidir tanishi so'rasa, bemalol sizga maslahat beradi. Klient o'zi klient olib keladi.
Özü şu prinsip asosida ishxona ishlaydi-da. Qilgan ishingizlar mana hozir gazchilar o'zi tilida aytishadi. Hamma narsasi yuvelerni qilingan, idealni holatda. Misol uchun boshqa ustiga ko'rsatsanglar ham biladi o'zi qilingan ish qanaqaligini. Ani bir xil holatlarda bitta ustiga olib bordingiz, keyin ikkinchi ustiga olib borsangiz, ani qaysi qo'lingiz singir usta qilgan, buni hamma yon chalkash qilib tashabdi deydi. Unaqa narsalar yo'q. Bemalol hamma narsasini ko'rib, tekshirib olsangiz bo'ladi. I bu qilingan ish bunaqa narx, bu ustakamizni o'zlarining yuzlari, ertaga qilgan ishlariga javob berishlari kerak. Shunday, shunday. To'g'rimi? Xo'p, mijozimizdan ham hozir so'radik, mijozimizni o'zlarini ham gapirtirmoqchi edik, yo'q-ki, men kamerada gapira olmayman dedilar. O'shaning uchun xo'p, bu yeng kelgan partiya 9 metrli, 2 panelli bo'lgan shakman. Tak 41,5 mingga tushgan, gazlari bilan 49 ming dedilar. Endi gaz narxida plus minus bo'lishi mumkin. Chunki o'sha kun qaysi kuni qo'ydirsa, o'sha kundagi narxlarga qarab turib, plus minus bo'lishi mumkin. Xo'p, bu xolisi bular endi hozir ispitaniyadan o'tdi. Ispitaniyadan o'tdi, yana hozir zapravkaga olib chiqib, gaz olib, xudo xolasa yurg'izib, yo'lga chiqib ketadilar endi. Endi Nazlilarga qancha vaqt ketdi bunga? Ko'pchilik so'raydi, bu narsani ham gazga berib ketdi. 3 kundan 4 kungacha vaqt ketadi. 3 kundan 4 kungacha. Bu mashinamiz 4 kunda bitdi. Endi u anaqasiga ham bog'liq bo'lsa kerak. Mana bu hozir 9 metrli, 7,5 metrligi ham bor, gaz balon kamroq qo'yiladi. Keyin masalan klientga ham qarabdi, ishimizga qarab, masalan ishimiz sexda bo'lsa agar, masalan 3 kun, 4 kun o'shanga qarab turib, lekin uzog'i 4 kunda chiqadi. 4 kunda. Cho'zilib 1 hafta, 10 kun, 4 kun deb olib, masalan cho'zib yurmaymiz. O'sha 4 kun dedikmi, harakat qilamiz 12 kechasi yo 1 kechasigacha ham ishlab o'sha aytgan kunimizga chiqarib berishga harakat qilamiz. Bo'ldi, rahmat to'xtakon nazirlarga bergan ma'lumotlaringizga. Salomat bo'ling, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, yokida o'zining texnikasi bor, gaz qo'yib, ustiga boraverib, charchagan, bosh og'rigan, bo'ldi, gazchilaringni ham degan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Narzilar aka o'zlarining nomerlarini ham, China Motors nomerini ham qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Kelasizlar, mashinalarni ko'rsatasizlar. Bu eminni China Motorsdan olingan mashina bo'lishi shart emas. O'zingizlarni haydab yurgan mashinalar bo'lsa ham, bemalol ko'rib berasiz. Xuddi shunday, shunday. Bunaqa narsalar bizani tajribamizda ko'p bo'lgan. Oldingi videolarimizni ko'rsanglar, unda ham aytib o'tganlar, mijozlar sarson bo'lgan, boshqa joylarda qo'ydirib, 4-5 ta joylarda borib, qo'ydirib, yo'llarda qolib, motor 3-4 marta talab ochtirib, oxiri bularga kelgan odamlarning maslahati bilan bittada qo'ygan bo'ldi. Shu bo'yicha idealni yuribdi o'shalar. Bunaqa mijozlar ko'p aka, endi hozir yana gaplarsak qolgan gap cho'zilib ketib qoladi. Ustalarni yomon qilgan bo'lamiz, yo'q, yomonlashmas, yomonlashmas. Bo'ladi. Prosta bu nimaga narx qimmat deganlarga. Ha, endi buni boshiga tushgan odam biladi. Albatta. Ha, boshiga tushgan odamlar kommentariyada mana videoni ko'rgan odamlar mashina olib shunday bo'lgan odamlar bilishadi. Kommentariyada yozib ketishlari ham mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, izohlarda sizlarning fikrlaringizni kutib qolamiz. Qanaqa fikrlaringiz bo'lsa, bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Rahmat, nazirlar. Yana bir marta salomat bo'linglar. China Motors'da kutib qolamiz sizlarni. Shunday.